Assalomu alaykum o'rtoqlar. Mana kashlogimiz egasi keldilar. O'zlarini iltimoslariga binoan yuzlarini ko'rsatmayapmiz. Avvalambor bu omonat. Birinchi o'chirtda olib o'zingiz ko'rib olavering aka. O telefoningiz to'xtang. Mana o'rtoqlar telefon xuddi o'sha telefon atpechatkalari bor edi, eslasanglar, mana atpechatga turibdi. Iltimos ilojisi bo'lsa ochib bering. Bo'ldi. Kontakt, SMS hammasini bilasiz o'zingiz. 22 tuj telefon bo'libdi. Do'stlar, akamiz Samarqanddan ekanlar, endi iltimos qildilar, shu yuzlari. Yo'q, men bitta narsaga anaqa qilmadim, kashloni ichida shuncha dollar bor, odamlar bu boy odam bo'lsa kerak deysiz. Uyni sotgandik to'g'risi. O'shani haligi nimasini oluvdim. Zalog sifatida pulni olgandim. Ipodromga ish bilan borgandik, o'sha sal kechki tushib qolgan edi, yo'qotib qo'yib, rosa sarson bo'ldim. Telefon qilsam, telefonim o'chgan ekan. Shunga biz yoquvdik keyin telefonni, o'sha qilganingizdan oldin yoqdik. Keyin haligi to'g'risi rosa tushkunlikka tushib, o'zi astmatikman. Mana nimam bor. O'shanga o'rtoqlar, bu ichida olib qo'ygan narsamiz ham xuddi shu dori edi. Doriligini men ataylab aytmadim. Xudo xolasa, xullas omonatni topshirdik. Aka, pulni sanab oldingiz, hammasini aniq qilib olgansiz. Prosta men kameraga olayotganim odamlar ko'rsin, boshqa qilsin degan maqsadda aniq qo'yman. Rahmat sizlarga katta, shunaqangi nima deydi, hali diyonatli insonlar bor ekan dunyoda. Sizlarga rahmat, ming rahmat. Shukr sizlarga. Bitta duo qilib qo'yasiz. Shu olib kelib bergan odamni ham haqiga. Olib kelib bergan insonga ham o'zimni rahmatimni aytaman. Juda katta haligi yaxshi ish qildilar. Bo'lmasam bilmadim nima bo'lardim men. Shu uchun sizlarga ham mingdan ming rahmat deyman. Alloh rozi bo'lsin. Xo'ja akamizga ham rahmat deyman. Aka, lekin xafa bo'lmaysiz, buni $3000 puli bor ekan ichida. Samigan topildi. Anaqa yapam endi. Ya bizga birov haqqi kerak emas. O'zi men xudo xolasa ehson qilaman deb turuvdim. Mana nasib bo'lsa ehson qilaman. Ya aka, bizga ehson emas. Bitta chiroyli duo qiling. Bitta duo qilsangiz bo'ldi. Rahmat. Qani ilohim. Mana shu ishlaringizga Allohim o'zi baraka bersin. Hech qachon kam bo'lmanglar. Nimaki niyat qilib, mana shu xalq xizmatida sizlar har doim Xudoning o'zi sizlarni qo'llab-quvvatlayversin. Allohu akbar. Rahmat kattakon. Aka, sog' bo'lasiz, yaxshilikda ko'rishamiz. Mana o'rtoqlar, omonatni berdik. Nima deysiz Nasim aka? Bo'ldi, qutuldik. Yelkadan bitta tog' ag'darildi. Xo'ja aka, egasiga yetkazdik. Все, bo'ldi. Da, Xo'ja akaga ham addenli rahmat. Va shu orada bitta narsani aytib o'tmoqchiman do'stlar. Bizdan qoladigani faqat yaxshilik. Birov haqqi esa birovga hech qachon yuqmagan. Shu uchun aka, har bir insonni o'ziga bersin deydi-ku Alloh. Rizqlari halol ekan, o'zlariga qaytdi. Samarqandliklarga addushi. Sog' bo'lasiz. Salomat bo'linglar, rahmat sizlarga. Xo'p aka. Bo'ldi, sog' bo'ling.